Ko'chada yuriydi, ichadi, chakadi, ota-onaga umuman hurmati yo'q. Mani buni tarbiyalashga kuchim yetmay turibdi. Shunga bir yordam qiling endi. Shumi bachangiz? Ha, iflos bacha. Berak qani? O'zingga kerak bo'lsa. Ana, ko'rdingizmi? Chitni yuragi yomon bo'pti ekan a? Ha, boring qani, ishingizni aytib bering qani. Mayli, omad. Xo'sh, siz bilan hozir madaniyat to'g'risida gaplashamiz. Ha, madaniyat deganda nimani tushunasiz? Nima o'zi? Yo'q, masalan, kattaga hurmat, kichikka izzat, ota-onani e'zozlash, sansirash noto'g'ri ekanligini bilish haqida biron nima bilasizmi? Ey, dangal gapir, nimani xohlayapsan o'zi mandan? Yana sansiraysanmi? Yo'q. Yana sansiraysanmi? Ha? Amaki, kechirasiz, sansirlaganim uchun. Qayt takrorlanmaydi. Gapi qanday degan? Dada, kechirasan, sansirlaganim uchun. O'zgarmagan-ku bu. Chiti programmada kam bo'libdi. Men programmani o'zim ham moslashtirmanda. Hozir sizga ham moslashtirib beraman. Ana bu qanaqa ballonligini bilasanmi? Yo'q, qanaqa balon? Bu bars ballonlar. Tushundingmi? Nima qilayapman? Bundan hozir uyda 400 ta bor. Shuni ko'chaga olib chiqasanda, yana qaytarib joyiga qo'yasan uyga. Tushundingmi? Menga qarang, mardikorman, sizga kerak bo'lsa o'zingiz qiling. Qilasanmi yo'qmi? Qilaman, amakijon. Ko'taring, ketaman.